ob-havo harorati o'zgarib boryapti. COVID-19 gripp mavsumida xavfliroq bo'ladi. Shuning uchun unga qarshi vaksina qabul qilish har qachongidan ham muhimroq. COVID-19 va gripp o'zaro o'xshash belgilarga ega bo'lib, yoshi katta insonlarga hamda yurak va o'pka xastaliklari kabi surunkali kasalliklarga chalinganlar uchun qattiq ta'sir qilishi mumkin. Grippga qarshi emlash darajasini ko'payishi aholi orasida nafas yo'li kasalliklarini kamaytirishi mumkin. Shuningdek, COVID-19 pandemiyasi paytida sog'liqni saqlash tizimiga bo'layotgan kuchlanishni kamaytiradi. Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, ayni paytda O'zbekistonda koronavirus bilan kasallanganlar soni 42688 nafar, sog'ayganlar 40081 nafarni, vafot etganlar 331 kishini tashkil etmoqda.